Yomon таможня portlab ketdi. Bilmayman nima sabab. Hozir bu ozgina tushgani olov mana shundoq mana shu yergacha bo'ladi. Таможня. Lekin bizga yomon portladi lekin. Mana nimalar sochilib ketgan ularga? Zavod bordi mana bu yerda. Yaqinda mana. Mana daraxtlar qarang, bormayman. Shunda turaveramiz. Chiqargan taqdirda ham o'zini o'rnini o'zi tashlaydi, bo'ldi. G'alla bermaydi.